Beramiz. Qancha? 100 dan qilib beramizmi? 5-dan keyinga mayli. Aka, 100 emas, siz uchun 99 dollardan aka. Bo'ldi, hisob. Klientlarimiz yanvar oyining oxirigacha 99 dollardan klientlarimiz uchun xudo xohlasa chiroyli narx ham qilib beramiz. Samandar, yaxshimisan? Aka, charchamayapsizmi? Yaxshi Rahmat, qanaqa hislar? Yangi yilga bayram boshlab yuboribsan nimani xudo xohlasa? Xudo xohlasa qilishingizga tayyorlab qo'ydi aka. Bo'ldi. Zimniy aka, zimniy baskalarimizni ham issiq qilib qo'ydik. Xudo xohlasa klientlarga ma'qul keladigan qilib. Tupli pollarimiz hammasi yoqiq. Hamma sharoitlar bor mana, sauna, basseynlar, xudo xohlasa. Saunalarimiz ham basseynlarimiz ham zo'r. 120 gradusga sauna, dushlari, hamma sharoitlari bor. Ajoyib yangi joyimiz. Urishlari mana. Samandar ukam, buni narxini endi sal kelishtirib chiroyli qilib Buni akajonim o'zi 150 dollardan davomman. 5-yanvargacha odam oldim. 150 dollardan davomman. Endi sizga bo'lak aka kelishtirib beramiz. Qancha? 100 dan qilib beramizmi? 5-dan keyinga mayli. Aka, 100 emas, siz uchun 99 dollardan aka. Bo'ldi, hisob. Klientlarimiz yanvar oyining oxirigacha 99 dollardan klientlarimiz uchun xudo xohlasa chiroyli narx ham qilib beramiz. PlayStation hamma narsani ishlaydi. Bizga daryoda Bluetoothda ishlayapti, xudo xohlasa.